Assalomu alaykum muhtaram futbol ishqibozlari, barchangizni Farg'ona shahridagi Istiqlol markaziy stadioniga taklif etamiz. O'zbekiston Superligasi 5-turidan o'rin olgan Andijon va Neftchi ishtirokidagi Vodiy derbisi davom etadi. 18-chi daqiqadan boshlab jonli efirda dunyo bo'ylab telekanalda o'yinni kuzatamiz. Andijonning hujumi olisdan zarba. Andijon jamoasi bosh murabbiyi oldingi o'yinlari bilan solishtirganda bir qator o'zgarishlar, rotatsiyalarni ham amalga oshirishga. 10-chi daqiqada Diyor To'rapov raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'ldi. Mana 10 daqiqa oldin To'rapov Neftchini hisobda oldinga olib chiqdi. Qoshimov jarima maydonchasi tomon to'pni yetkazib berdi. Tapatadze kirib bordi, uzatdi 2-0. Nurlo To'xtasinov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Neftchining shiddatli hujumi gol bilan o'z nihoyasiga yetdi. Juda tezkor, rostdan shiddatli bo'ldi bu hujum. Toma Tapatadze mana bu vaziyatda to'pni qabul qilib oldi. Mana shu tarzda himoyachini aldadi. Nurlo To'xtasinovga to'pni uzatib berdi. Nurlo esa mavsumdagi 3-chi golini mana shu tarzda kiritayapti. To'xtasinov mavsumdagi 3-chi golini shu tarzda kiritayapti. Golni mana shu tarzda nishonlashga qaror qildi. Aslida andijonlik futbolchi Nurlo To'xtasinov, gruziyalik Tapatadze esa o'z hisobiga mana golli pas yozib qo'ymoqda. Neftchi bugun Farg'onada o'sha Istiqlol stadionida elektr tarmog'ida uzilish ro'y bergan. Darvozabon 72 raqamda Igor Litovka, futbolchilar 5-chi Abduvohid G'ulom. Axtam Nazarov standartdan to'pni o'yinga kiritib berdi. Andijon kurashga kirishdi, zarba berildi. Akbar To'rayev qutqardi. Hozir jamoani qo'llab-quvvatladi, ularning olqishlari ostida hujumga o'tgan Andijon gol urishi mumkin edi. To'rayev yiqildi, Ilhom Abdug'aniyev tomonidan yo'llandi. Bunisi endi unchalik hozir Neftchi o'yinchidan ketdi, To'rayevdan bu u qadar xavfli zarba emas, lekin mana bunisi ostonadan turib berilgan zarba. Ichkarida Larin yetib kelgan, u ikkinchi qavatda yaxshi o'ynaydi, mavsumda 2 gol urdi. Larin yana chiqib borib zarba beryapti. Nurlo To'xtasinov jamoa to'plari bo'lib oldi, 3-chi golini urdi boya. Bugungi o'yindagi birinchi mavsumda professional futbol ligasi yaxshilarini, yaxshi bo'lishga nomzodlarni taqdim etgandi. Tapatadze hisobni 3-0 ga yetkazishi mumkin edi, uning zarbasiga aniqlik yetishmadi. Tapatadze tap etib to'pni Toma kirib bordi, mana olib qo'ymadi, unga pas berdi Nurlo To'xtasinov. Yo'q, Farhod Bekmurodov kutilmaganda unga to'pni berib qo'ydi. Ayniqsa Andijon va Namangan muxlislarini o'zaro raqobat ancha kuchli. Nazarovdan kross, hujum davom etyapti. Hakam hushtak chaldi. Neftchi o'yinchisiga yordam kerakka o'xshaydi. Yem yordam kerak, bizda takroriy lavha bor. Mana to'qnashuv juda jiddiy bo'ldi. Mamat Kazin boshini orqa qismiga urmadim, ish qilib orqasiga tegibdi. Urmabdi. Abdunabiyevdan ancha tanilib qoldi deyishimiz mumkin, Nasaf darvozasiga kiritgan goli bilan. Endi Vodiydaku juda mashhur. Kamdan kam futbol kuzatadiganlar uchun aytib o'tayapman, Abdunabiyev ham ancha tanilib qoldi ana shu muxlislar uchun. Endi Suqrot berdi. Xibay pas berdi. G'ulomov, Abduvohid G'ulomov, boya Abbos nargi jamoadan tepgandi, endi bu jamoadan G'ulomov tepdi. Abduvohid aniq bordi, To'rayev o'z o'rnida. Zarda OKMK Navbahor hujum Andijon ham Farg'onada uchrashuvlarni o'tkazmoqda. Zarba va hozir gol bo'lishi mumkin edi. Bo'lsa katta sahnaga chiqish uchun eng qulay variant edi va u tanlandi. Neftchining hujumi. Sinov to'qnashuv baqirdi, kartochkasini qo'liga oldi hakam. Kimga ko'rsatdi? To'xtasinovga yoki agar nargi o'yinchi qo'pol Farhod Sohibjonovni kartochkasi bor, unga ko'rsatsa qizilga aylanadi. Chiqib olar balki to'rt bir narsa deyish qiyin, chunki va do'stlar Nurlo To'xtasinovda ham kartochka va bu yerda sariq qizilga aylanyapti va Nurlo keyingi turda jamoasiga yordam bera olmayapti. Hozirgi uchrashuvdan ham ko'ra keyingi o'yin Nurlo To'xtasinovsiz o'tishi haqida Neftchi muxlislari o'ylay boshladi va hozir ham menimcha
Hani ikinci sarı kızıl kart şikayet aylandı. Demek dastlabki dakikalarda yemişe. Murakkab o'yin. Ha hisob 0-2 bo'lishi mumkin. Mana. Oyog'ini tortmadı da oxirigacha borib bordi. Butsasini zo'r pas berdi lekin o'rtaga Erkinov orqaroqqa. Komilov hozir tushgan o'yinchi. Yo'q. Bu boshqa o'yinchi edi. Mana endi yuqoridan. Oh, Erkinov hisobni qisqartdi. O'tkir burchakka to'p tashlandi, darvozabon urib yubordi. Mana zarba berish kerak. Birinchisida zo'r edi, bo'sh edi, hech kim yo'q edi atrofida ham Andijon o'yinchisi. Jarohat olgan futbolchisi bor Nefsini. Mana shu joyida to'p himoyachidan ketdi, darvozabon urdi. Keyin mana qarang, kimga keldi to'p? Mana shu joyida. Sohibjonov Farhod. Uning zarbasi oyog'iga yaxshi moslashmadi. Ketdi jamoa qanot bo'ylab chapdan ichkariga. Mana Xebay, mana Farhod. Sohibjonov nechta mana shunday imkoniyatni Sohibjonov bugun ko'kka sovurdi. Hozirgidek Xebay Sohibjonov, lekin uning zarbasi yuqoridan ketdi. Mana qarang, o'zi tepsa bo'lardi. Mana. Tepmadi u. Yanada yaxshiroq vaziyatda turgan sherigiga tashladi. O'zi Xebay yaxshi turgan ekan, nega tepmadi qarang? Tepak ozgina siljigan ekan-da to'p. Xo'p. Ichkariga uzatma. Muxlislar uchun gol bormi? Xebay yaxshi o'ynadi. G'ulomov. Ikkinchi qavatda bermadi zarba. Darvozabon bugun Turayev jamoasini zo'r bo'ldi. Zarba ham zo'r bo'ldi. Darvozabonning harakati ham mana zarbamisan zarba. Sef esa undan ham ajoyib bo'ldi. Rasman endi boy berdi. Mana hushtak chalindi. Farg'onada muxlislar bugungi o'yinni eng yaxshilari muxlislar Andijon va Neftchi ishqibozlari. Undan keyin Neftchi futbolchilari va Andijon o'yinchilari.